Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan O'zsuvning kanali. Do'stlar, bu galgi video roligimizda biz sizlarga Nexia 1 va Nexia 2 da uchraydigan ommaviy kasalliklardan bittasini ko'rsatamiz. Buni ko'rsatishimizga maqsadi va sababi bu ko'p kuzatiladi bu. Nexia 1 bor, Nexia 2 borlar ko'ringlar, sizlarga razam foydali narsa. Hozir men sizlarga bitta zamikaning holatini ko'rsataman. Bu avtomobil yangi, hali unaqa urinadigan holatga kelmagan do'stlar. Mana saqlagichini ko'ryapsizlar mana. 20lik saqlagich. Bu narsa ko'pchilik prokuratur bilan tablodagi deb o'ylaydi, ya'ni spidometr bilan prokuraturdagi. To'g'ri, unga ham daxli bor. Lekin asosiy narsasi u emas. Generatorga ham daxli bor, keyin yana tez o'ylarga. Mana boshqa saqlagichni qo'ydim, yangi saqlagichdi. Endi avtomobilni yurgizib ko'ramiz, qarab turinglar. Xolos to'y holatda, bismillah. Mana avtomobilimiz yurdi. Spidometrlar hammasi ishladi, taxometrlar ishladi, kilometrlarni ko'rsatyapti, breklar, cheklar hammasi yonib turibdi. Endi mana shu holatda bu avtomobilni bizga saqlagich kuyib qolyapti, zamikani qilyapti, olib kelishgan. Sizlarga ko'rsatib yoritib beramiz. Endi hozir avtomobilimizni zadniga uramiz mana. Qarab turinglar tabloga. Ko'rdilaringa? Zadniga urdim, mana zadnida turibdi. Saqlagich kuydi bu. Mana spidometr ham o'chib qoldi. Mana gaz beryapman, taxometr ham ishlagani yo'q. O'lchagich ham ishlagani yo'q, taxometr ham ishlagani yo'q. Suvda spidometr umuman o'chdi. Hozir bu holatda generator ham yaxshi tok bermaydi, kam tok beradi. 14,5 beradigan bo'lsa, 13, 8, 13, 7 beradi. Endi men sizlarga hozirgi qo'ygan saqlagichimizni ko'rsataman. Mana do'stlar. 25lik hozir qo'yuvdim. O'zlaring ko'rdilaring, kuydi bu. Mana uzilyapti ichi. Endi buni sababi nimada do'stlar? Endi buni zadniligi ushkamizni ko'ramiz mana. Mana shu narsa zadnilik ushka bo'ladi. Endi qarab turinglar, zamikani analogni ko'rsataman sizlarga. Zadnilik ushkamizni sug'urib qo'yamiz. Buni shtekerini chiqarib qo'ydim. Endi hozirgi joyiga yana bitta 20lik saqlagich qo'yamiz. Endi bu yerga saqlagichni qo'yamiz do'stlar mana. Mana saqlagichimiz. Mana saqlagichimizni joyiga qo'yib olamizda, keyin qolgan jarayonlarni ko'rsataman sizlarga. Mana saqlagichni qo'ydim, mana spidometrlar yondi, taxometr ham ishlayapti. Mana hamma narsa joy-joyiga keldi. Endi mana shu holatda zadniga uramiz do'stlar. Mana zadniga urdim, lekin saqlagich kuygani yo'q. Hech qanaqangi zamikaning holati bo'lgani yo'q. Betta, bu yerda avtomobilda zamikaning holati zadning ligushkadan chiqyapti. Avtomobilning orqa stopidan chiqadi deydigan aqllilar, mana mashina. Sastena vashi ideal holatda. Buni nimasiga? Orqasiga hech qanaqangi narsa ustunovka qilinmagan. Mana video registrator ham yo'q. Video registrator bo'lsa, ana undan keyin nima tok olinadi, o'shani kabel tegib qolishi mumkin. Mana stoplar turibdi. Radnoy galagenlari, diod ham qo'yilmagan aqalli. Buni hech qanaqangi orqasida zamikaning holati yo'q. Faqatgina bu yerda avtomobilda zadniga yurganda orqa chiroqlarni ishlatib yuruvchi zadning ligushkasi zamikaning qilyapti. Endi zadning ligushkani qanaqasidan qo'yamiz? Zadning ligushkani mana. Bu haqiqiy koreyski zadning ligushka. Hozir Xitoyni ham ko'rsataman do'stlar sizlarga. Hozir sizlarga Xitoyni ham ko'rsataman do'stlar. Bu haqiqiy originali. Hozir Xitoy ligushkamiz ham mana shu yerda bo'lishi kerak. Hozir ko'rsataman sizlarga, agar tugab qolmagan bo'lsa. Ha, mana. Buni Xitoy ligushkamiz. Mana yozib qo'ygan. Devo Nexia. Kardi bilasizlar, mashina hammasi. Xo'sh, buni narxi qanaqa, abzori qanaqa? 1 yil garantiyasi bor. 20 ming so'm xolos. 1 yil garantiya 20 ming so'mga. Koreyski e'tibor berasizlar. Koreyski narsa. 1 yil garantiyasi bilan 20 ming so'm xolos. Faqat bizda shunaqa, boshqalarda bilmayman. Bu narsa 12 ming so'm. Bunga faqat 1 oy garantiya beramiz. Bor yo'q 12 ming so'm. Bu haqiqiy koreyski original zadniy ligushka. Kimdirlar 80 ming ham sotadi buni. Kimdirlar 100 ming ham sotyapti. Insof sari baraka. Biz
20 mingni sotamiz, 1 yil garantiya beramiz. 1 yil ichida kuyib qolsa, yoki atkas qilib qolsa, yoki boshqa narsa qilib qolsa, bu mening muammoim. Yo almashtirib bersiz, almashtirib beraman. Pulni qaytib bersiz, pulni qaytib beraman. Bu sizning ixtiyoringiz. Agar novoda atkas qilsa, bo'lmasa yuraveradi. Endi mana hozir şey bitta 19 kunlik tushadi, yechib almashtiramizda, keyin men sizlarga ishlash holatini ko'rsatib, tushuntirib beraman do'stlar. Radmoy ligushkasi. Buni qayer zamikani qiladi deydigan odamlar uchun bu mana korpus qismi temir ko'ryapsizlar. İçide mis kontakti var. Siz zaten görüyorsunuz ama bu neresi çıkarıya kiradı da bana bir de iki dişi tekerge tegeldi. O temir kulağını koruyasızlar. Tegeldi şu anlık sobiga ekin zaten çırağı yonadı. Bu neresi içide kontakti eriydi de zaten görüyorsunuz temirge tegip koladı. Anandan ki nima buladı dedi ki atkes kırış kolatı buladı. Şimdi bir de akıllılar var. Bunu uzun açıp remont kısa buladı yu. Hey kanaka adamsızlar açıp remont kılıyor diyorlar. 20 min sumli narsani. 1 yil garantiyasi bilan turibdi. Remont qiladimi shuni? 20 ming so'm pul. O'ylab ko'ringlar do'stlar. Buni remont qilib beradigan bo'lsak, 40 ming bo'ladi xizmatimiz o'zi. Undan 20 mingga 1 yil garantiyaligini qo'yib olgan yaxshi-ku. Endi hozir yangini joyiga o'rnatdik. Qotirib olamiz-da, keyin sizlarga ko'rsataman holatini, ishlashini. Do'stlar. Yangisini joyiga ustunovka qilib qotirib qo'ydik. 19 kurushda yechiladi. Nakitnoy mana oddiy mana nakitnoy deyiladi. Mana mana shunda. Endi sizlarga kurush topib qo'y. İşletip kursatamız işlesin dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Avtomobilimiz yürgüzü olamız. Avtomobilimiz zavacit buldu. Şimdi zaten görüp kuramız dostlar. Bismillah. Bana. Zaten kursa turuptu. Hiç kanak hangi zamekane kıganı yok. Nimayam uçganı yok. Spirometreler. Sakla geçen küganı yok. Bu yerda zamikaniyasi oddiygina zatning ligushkasidan chiqadi do'stlar. Bitta koreyski bosasizlar bo'ldi. Boshqalarda bilmayman nech pul narxini, lekin bizda 20 ming so'm, 1 yil garantiyasi bilan. Do'stlar, sizlarga do'stona, vatandosh sifatida, musulmon sifatida ozgina bo'lsa ham yordamimiz tekkan bo'lsa, biz bundan juda ham xursandmiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.